Salom tomoshabinlar. Ushbu rolikda sizga dunyodagi eng xavfli hisoblangan it zoti bulterier haqida aytib o'taman. XIX asrning 50-yillarida Angliyaning Birmingham shahrida yashovchi James Hinks ismli bir kishi bir necha itlarni chatishtirish orqali yangi it zoti, ya'ni bulterierni yaratgan. Ushbu it zoti ingliz buldogi va terrieri hamda dalmatin zotlarini o'zaro chatishtirish orqali paydo bo'lgan. Ushbu it zotini 20 asr boshlaridan ko'paytira boshlangan. Bugungi kunga kelib, bu zotdagi itlarning bir necha turlari bor. Ushbu zotdagi itlarning bo'yi 50-60 cm, vazni esa 20-30 kg tashkil etadi. Ular 12 yoki 13 yilgacha yashashi mumkin. Uning tashqi ko'rinishi o'zgacha bo'lib, kallasi tuxumsimon shaklda, ko'zi burchak ko'rinishida, tumshug'i bo'rtib chiqqan, oyoqlari va dumi kalta. Quloqlari kichik va doim tik holatda turadi. Bulterier ko'rinishdan kichik it bo'lishiga qaramay, u baquvvat va chidamli it zoti hisoblanadi. Uning pastki jag'i juda ham kuchli bo'lib, bir marta tishlagan narsasini aslo qo'yib yubormaydi. Bu it zoti juda sezgir va aqlli ham bo'lib, xonadonlarni juda yaxshi qo'riqlaydi. Bulterier qo'lga tez o'rganuvchi itlardan biri. Shu bilan birga, u insonlar uchun eng xavfli it zot hisoblanadi. Bulterier boshqa hayvonlarga nisbatan juda agressiv bo'lib, agar ularni kichikligidan tarbiyalab borilmasa, qopag'on itga aylanishi mumkin. Shu sababdan birinchi marta it boqayotgan insonlarga bu itni boqish tavsiya etilmaydi. Aziz do'stlar, kanalga obuna bo'ling va rolikka like orqali baho bering.